Aziz ota-onalar, o'quvchilar, bizni tanlovimiz o'zi faqat ideal. Kelaverib hammaga tanish bo'lib ketdik. O'g'illarim o'qiydi, mana qizim o'qiydi. Mana shu ideal ta'lim tarbiya markazini ochgan avvalo boshliqlarga, rahbarlarga, keyin mana bu opalarimizga, Madinaxonga alohida rahmat. Hammaga teng mehr berilayotgan mana Zavuch opamizga alohida rahmat. Durdonaxon, hammalaringga rahmat. Bilim berayotganlaringga iloyim biz ham ishonchlaringni oqlaymiz. Xudo xolasa yaxshi o'qib, qizim ham yaxshi o'qishlarga kirsa, shu bizning yutug'imiz. Hammalaringga rahmat. Bizni tanlovimiz faqat ideal. Aziz ustozlar, hurmatli o'quvchilar, bugungi tadbirga yig'ilibmiz. Hammalaringni yosh bilimdonlarni tabriklayman. Chiroyli qilib tarbiya berib, bilim berayotganlaringga hammalaringga ming rahmat. Ustozlar, ota-onalar, hammalaring, bugungi tadbirga yig'ilgan o'quvchilar, meni ham ikkita nevaram o'qishadi. Birinchi B sinfda Saidjamolxon. Mana yaxshi 5 baholarga o'qib, akalari ham yaxshi o'qishadi. Havas qilib beruvdi ustozlar, Shahnozaxon, Go'zalxonlarga rahmat. Yaxshi bilim berishyapti. Iloyim yaxshi o'qishib, yaxshi joylarda o'qishib, katta ishlarda ishlab, rahmat olib beradigan nevaralarim bo'lsin deb havas qilib berdim. O'sha nimalarimizni oqlashyapti degan umiddaman. Rahmat hammalarga ustozlar. Ideal maktabini ustozlari, o'quvchilar, hammalaringizni bugungi kun bilan tabriklayman. Shunday hammani ota-onasi ham xursand. Menimcha birinchi o'rinda olganlar, shunaqa tadbirlarni uyushtirib turganlaringizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Undan tashqari ideal maktabimizni rahbariyatiga ham o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim, chunki eng zo'r ustozlar terib olib kelib qo'yishgan deb hisoblayman. Bizni Hayotxon ustozimiz ham, Rayhon Noyib qizimi o'qishlarida hammasida bilinadi. Bemalol hamma ota-onalar yaxshi ko'radi, o'quvchilarimiz ham yaxshi ko'radi. Ustozlarni aytaman, bizdan ko'ra ham o'quvchilarga mehribonroq ustozlaringiz deb qizim o'ziga ham ko'p aytaman. Biz bemalol ko'nglimiz xotirjam yuradi, o'qishlarda ham, boshqa ishlarda ham ko'nglimiz to'q bo'ladi. Shunga hammalarga, boshqa ota-onalar nomidan ham o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Eng yaxshi o'qituvchilar terib olib kelib qo'yishgan deganim sababi bizni o'zimni abituriyentligimda dars bergan G'ayratjon domlalar ham shu yerga olib kelib qo'yishganini ko'rib, qizim maktabga bermasin oldin, biz ham xudo xolasa shu maktabga beramiz, ustozlar zo'r ekan deb niyat qilib berganmiz. Xudo xolasa yaxshi marralarga erishadigan maktab bo'ladi deb. Shijoat bilan bolalarga sabr toqat qilib, ularga har bittasiga alohida yondashayotganingizdan sizdan minnatdormiz. Har bitta ota-ona buning uchun minnatdor. O'zini har bitta ota-ona kelmaganlar ham rahmatlarini yetkazgan bo'lish kerak. Sizga gruppamizda ham doim rahmat eshitasiz. Doim shunaqa bo'ling. Farzandlaringizni rohatini ko'ravering ustoz. Doimo oilangizni baxtiga, sog'-omon bo'ling. Ta'lim berish bu juda bir mashaqqatli kasb bo'ladi. Ustozlik kasbi sharafli kasb. Har bir doim ustoz otangdan da ulug' degan naql bekordan bekorga aytilmagan. Endi bu albatta hammamiz ota-onamiz birinchi o'rinda tursa-da, lekin ustoz ota-onadan ham yuqori turishi, tenglashtirilishi bu bejizga emas. Shuning uchun barcha maktabimiz ustozlariga ming rahmat aytamiz. Shunday farzandlarimizni bilimli, tarbiyali, zukko qilib yetishtirayotganlaringiz uchun hammalaringizga kattadan katta rahmat. Sog' bo'lasizlar.